ayrim hollarda merosdan yürütüşte merosxo'rlar qatorida muomalaga loyiqatsiz fuqarolar ham uchrab turadi. Endi yoshligidan shu kasal bo'lib, o'zini harakatiga baho bera olmaydigan fuqarolar bo'lsa, notarius ularning nomidan harakat qilishi mumkin bo'lgan shaxslar doirasini aniqlaydi. Voyaga yetmaganlar nomidan ota-onasi harakat qiladi. Lekin ular voyaga yetgan bo'lsa, ularning vakillari shu tuman hokimlarining qarorlariga asosan vasiy qilib tayinlanadi. Uning tartibi, belgilanish tartibi sudning qaroriga asosan shu fuqaro muomalaga loyiqasi topilgandan so'ng sog'liqni saqlash bo'limlari, tuman hududiy bo'limlarining taqdimnomasiga ko'ra tuman hokimligi taqdimnomada belgilangan shaxsni vasiy qilib tayinlaydi. Shunga qaror asosida ularning vasiylari murojaat qilishlari mumkin. Ko'pincha shu narsani e'tiborsiz qoldirishadi. Ishi tushmagandan keyin fuqarolar endi shunda biz tushuntiramiz ularga. Sizlar shu narsani baribir sizlarga shu narsa kerak. Oldindan qilmagan ekansizlar, lekin hozirgi kunda ham kerak bo'ladi, keyinchalik ham. Chunki voyaga shu muomalaga aloqasi shaxsi nomidan qonuniy harakat amalga oshirish uchun shu ularning ustidan vasiylik tayinlanishi to'g'risida hokimiyatni qarorlarini sizlar taqdim etishingiz kerak bo'ladi deb tushuntiramiz. Keyingina ular ozgina sarson bo'lishadi. Endi vaqtida qilishmaganligi sababi ozgina vaqt ketadi. Oldindan shuni qilishsa o'zligi ham oson bo'ladi, kelgusida ham muammolarni oldini olishga ancha yengil bo'ladi.